4-iyun sanasida Big Ben shoptollarimizni mana uzyapmiz. Terim jarayoni boshlandi do'stlar, Big Ben. Xudo xolasa 20 ming so'm atrofida bo'lyapti. Bu ham daromadga zo'r. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana do'stlar, qop-qora bo'ladi. Original Big Ben shoptoli shu bo'ladi do'stlar. Mana o'ta yirik, hosildorligi zo'r. Xudo xolasa bugundan terim bo'lyapti, hosildorligi yaxshi qarasalaring bundan ham yirik bo'ladi do'stlar. Qop-qora bo'lib zo'r shoptoli. Xudo xolasa Rossiya bozoriga eksport bo'lyapti. Qattiqligi zo'r. Bir oy davomida qattiq turaveradi shoptoli, yumshab ketmaydi. Mana danaga ajramaydi olma, lekin yirik original Big Ben shoptoli shu bo'ladi do'stlar. Buni ko'chatlarini ko'paytirib qo'yganman. Bizga aloqaga chiqaverasizlar kerak bo'lsa. Xudo xolasa juda ko'p ko'chatchilarda bor buni ham ko'chati. Mana shu singari biz ham ko'paytirganmiz. Mana tepa tomoni mana shunaqa bo'ladi. Original Big Ben shoptoli. 88 957 27 27 nomidamiz do'stlar. Farg'onalik bog'bonni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa kunlik yangilarimizdan tashlab boramiz. Videoni shoptol qiziqqan, shoptoldan bog' qilmoqchi bo'lgan tanishlarga yuborib qo'yasizlar. Mana. Xudo xolasa bugundan uzyapmiz. Rangga baho beringlar do'stlar. Shoptoli gap yo'q. Sog' bo'lasizlar do'stlar.